shukr, biz yana mashina bozordamiz, videolar olishni boshladik. Mercedes 120 motor kuzov, bugun 16 fevral 2020-yil. Короче, mana Mercedes 120 motor kuzovlarda olishni boshladik, ya'ni ichida boshqa mashinalar varlashib olinishi mumkin. Bu mashinamiz 150 000 deyapti-kan, kami bor. Mana yili 90 ekan. Diskalari ham chiroyli ekan, обычный disk ekan, oddiy saka disk emas. Shinalar lekin yangi ekan. Salonlari pravega 184.395 ekan. Mana xuddi hozirgidagi 120 motor kuzov, mana buni ham oq, bu ham mashina yonida turibdi mana. 180 000 kami bor deyapti-kan. Yili 87 ekan. Gaz, benzin, yili bo'yida yuraveradi deyapti. Havoda yurmaydi xolos. Salonlari gaz to'xtamayapti shekilli, yana bilmadim. Men ko'p ham bunisi nima qilib qolmadim. So'ramadim. Pravega 273.899 ekan. Nomerlar to'g'ri, mana ostun bo'lib ketsa, menga chiq qiynaldim aytib berishga. U o'rtasida kameralar ham bor ekan, aka-ukalar. Mana Mercedes, bu 190 kuzov ekan. Pulini 100 000 deyapti, kapotlarni ochib qo'yibdi. Pulini 100 000 deyapti. Salonlar. Ko'rsatib qo'ysak. Hozir ashni ushlab turing-ki, videoga olay. Tumas. Mana. Bo'ldi, rahmat. Salonlarni qatorga kelsak. Bu Mercedes 300 000 deyapti-kan pulini. 300 000 nima shunaqa aytdilar bular. Ko'rinishimi boshlamadi. Orqalari mana pasaytirilgan ekan, tushirilgan. Mana bu mashinamiz 5000 dollar deyapti-ku. Bering deyapti menga piyasini. Mashinaga hozir o'tib ketdim. Mers. Yili 95 ekan. Salonlari. Pravega 292 000 ekan.